Assalamualaikum kanalımızın hürmetli abunacıları. Bugünkü video roligimizde bizge Çarkpalik teleseriyalı orkalik tanılgan Nargiza Abdullayeva, yani Bibijon haqida ma'lumot beramiz. Aktrisa Nargiza Abdullayeva 1980 yıl 3 aprel günü Toshkent shahrida dünyaya kelgan. U maktabda o'qib yurgan vaqtlarida raqs to'garaklariga qatnab yuradi. Uning kinoga kirib kelishiga tasodif sabab bo'lgan. Aktrisa dugonasining iltimosi bilan Charxpalak filmidagi rol uchun o'tkazilayotgan katta kastingda ishtirok etadi. Qizig'i, bu kastingda u emas, balki dugonasi qatnashadi. Lekin film rejissori Nargiza Abdullayevani ko'rib, uni filmda qatnashishini taklif qiladi. Shunday qilib aktrisa o'zining ilk rolini Charxpalak serialida o'ynaydi. Ushbu rolidan keyin Nargiza Abdullayeva aktrisa sifatida taniladi. Aktrisaning halka tanitgan rollaridan yana biri bu Begona bahor filmidagi kelin obrazi hisoblanadi. Bundan tashqari Nargiza Abdullayeva Jida Guli serialidagi roli bilan ham bizga juda ham yaxshi tanish. Nargiza Abdullayevaning shaxsiy hayoti haqida qisqacha ma'lumot. Nargiza Abdullayeva 2 marotaba turmushga chiqqan. Hozirda 2-chi turmush o'rtog'i bilan yashaydi. Ularning bir o'g'il va bir qiz farzandlari bor. Bu aktrisa 2016 yilda Shuhrat medali bilan taqdirlangan. Hozirda 40 yosh bo'lgan Nargiza Abdullayeva o'z faoliyatini kino aktrisasi sifatida ko'rsatib kelmoqda. Do'stlar, video rolik shu yerda o'zini xosga yetadi. Agar sizlarga yoqqan bo'lsa, like bosing va har doimgidek kanalimizga obuna bo'lishni aslo unutmang.